Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan Cobalt avtomobillardan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2022-yil, 200 ming yurgan, 4 pozitsiyadagi, akalar, avtomat korobkadagi Cobalt. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, парламент, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlari bor, ABS, konditsioner, hammasi, akalar, bor ekan. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Ninoning yo'q коврик lari, чехол lari, akalar, salon holatlari, 217 ming yurgan, rullarimiz мокрый rul, to'rtinchi pozitsiya, avtomat korobka. Xullas, monitorlargacha, akalar, taqib qo'yilgan ekan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Bagajimiz, akalar, bagaj qismiga kelsak, temir metan. И bagajimiz, akalar, choklar, запаска, balon, domkrat, xullas, hammasi bor. И mashinani orqadan bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой lari yaxshimi buni? Расход yo'q a? Расход umuman yo'q. Расход yo'q ekan. Краска kaltagichi? Краска si orqa крыло da bor. Ikkita detallar bir qarishdan bor. Orqa крыло da ikkita detalli bir qarishda пятно si bor ekan. Buni narxi? 10 800 kami bor. 10 800 kami bor. 1,5 ming bo'lsa, buni ham через bank orqali bitirib beraveradi. 1,5 ming bilan bank qilib olsanglar bo'laverar ekan. Telefon. Telefon nomerim 33 33lik 91 23 45. 291 23 45 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaramiz. Bunisi ham sizdanmi, aka? Menda 19. 19 yurganicha, aka, buni? 186. 186 ming yurgan. Nechinchi pozitsiya bu? To'rtinchi pozitsiya, avtomat korobka. Choklari, усилитель lar, xullas, gazlari, ABS, konditsioner, akalar, hammasi bor ekan. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta yangi balonga taqilgan. Xullas, balon holatlari, akalar, yaxshi ekan. Ninoning коврик, чехол, salon holatlari, rullarimiz мультируль. Ko'ryapsizlar, haligi monitor, avtomat korobkada ekan, чехол lari yaxshi holatda. И mana salon holatlari. И mana mashinani orqadan ko'rinishi, xullas, akalar, orqa stoplari qalampi stoplagacha taqilgan. Aka, buni motor ходовой yaxshimi? O'ta zo'r. Motor ходовой zo'r. Bitta kapotni ichida bir qarich bor. Qolgan joyi top toza. Qolgan joylari yaxshi. 8,5 ming kami bor. 19-yil. O'tib beramiz. 1300 dollar puli borga o'zini nomiga через bank orqali bitirib beraveraman. 4 yil 4 milliondan oylik to'lov chiqadi. Telefon nomeringiz, aka? 50 508 52 77. 50 508 52 72 raqamlariga. 70 52 77. 52 77 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaramiz. Aka, mayli, sog' bo'ling. Akalar, ha, yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa, endi haligi qo'ldan kelgancha, imkon boricha, endi bu yoq ko'plarga boshlab qoldik. Iloji boricha, akalar, videoni uzmasdan olishga harakat qilaman. O'zinglar ko'rasizlar, bilasizlar. Mana bu akalarimiz qanaqa. Aka, buni yili nechi ekan? 16. 16 yurganichi? 330 ming. Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? 16 330 ming. Nechinchi pozitsiya? 2 ekan, и 1 ekan, 1 yevro variant. Мокрый asfalt свет da, akalar, 16 130 ming, 330 ming yurgan ekan. Xullas, birinchi pozitsiya, yevro variant. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, gazlari, konditsioner, ABS, akalar, yo'q. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Salon linoni коврик, чехол, xullas, akalar, mana salon holatlari. Akalarimiz o'tiribdi. Mashinani mana orqadan bir qator видюха si. Xullas, narxini eshitdinglar, 7200 kami bor ekan. 7200 kam bor ekan. Aka, motor ходовой qanaqa? Zo'r, aka. Расход yo'q a? Motorda расход yo'q, ходовой da, akalar, ishlari yo'q ekan. Краска si? Краска si uchta detalida bor. Orqa крыло, eshigi, oldi крыло. Uchta detalda bor ekan. Oldi orqalari печать. O'ta butun. Kapot toza. Aka, buni narxini qancha deyapmiz? 7200 kamini qilib. 7200 kami bor a. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? 6,5 ming berishdi. 6500 ga, akalar, berilmabdi. Variant barter bank. Bank qilib beraveramiz, variantga shart. Bank qilib olsanglar bo'laveradi, variantga chiqmaydi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 217. 217. 40 47. 40 47 raqamlarga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, sog' bo'ling. Akalar, mashinani ma'lumotlarni eshitdinglar. Endi sekin bu yoqlarni ham sekin bir qator olib o'tib ketamiz. Aka, yili nechi ekan buni? 18. Yurganichi? 320. Bir qator ko'rsatib ko'raymi, ha? Ya, ular boshqa, biz boshqa-yu. Ikkinchi pozitsiyada, ikkinchi, akalar, pozitsiyada ekan mashinamiz. Mana bu yoqdan bir qator ko'rinishi, akalar. Ballonlarga kelsak, to'rtta yangi ballongacha taqilgan mashinamizni holati. Xullas, salon linoleum, коврик, чехол, salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Temir metal и bagajimiz, akalar, choklari, запаска, balon, домкрат, ключ, xullas, hammasi, akalar, bor ekan. И bagajimiz bu yoqdan bir qator choklari. Havo вообще isib ketyapti, akalar. Endi iloji boricha, qo'ldan kelgancha biz ham imkon boricha максимальный yaxshi olishga harakat qilyapmiz, akalar. Havo chidab bo'lmaydi. Motor, ходовой yaxshimi, aka? Расход yo'q a? Расход i yo'q. Qayerda mashinasi ekan? Bu olib sotanlar bolalarnikida. Краска sichi? Краска toza. Краска si toza. Narxini qancha deyapsizlar? 8800. 8800, kami bor. Savdosichi bo'ldimi, yo'qmi? 83ga berdim. 8300ga berilmadi. Ustiga yursa, barakasi bo'lib ketadi. Variant barter bank? Uyg'unlashmayapti. Faqat naqdga. Telefon nomeringlar? Odil. Mana shu bolani nomerini olib. Qaysi bola? Mana suyanib turibdi. So'ppilimi, akalar? Ana shu yoqqa borib telefon nomerini olib kelamiz endi, akalarimiz. Aka, assalomu alaykum, telefon nomeringizni aytib yuboring, aka. 99lik. 99lik. 080. 080. 30 71. 30 71 raqamlarga aloqaga chiqib ko'ramiz, aka, rahmat. Xullas, aka, buni yili nechi ekan? 15, aka. 15. Yurganichi? Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? 15, 300, где-то 300-400 ming yurgan ekan. Мокрый asfalt свет da, akalar. Ikkinchi pozitsiya, adashmasam. И mana mashinamiz bu yoqdan bir qator motordan ko'rinishi, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlari, konditsioner bor. Nexia'ni puliga deyishyapti, akalar, xudo xohlasa. Ballonlariga kelsak, ballonlarimiz to'rtta, balloni yaxshi holatda ekan. Linoleum, коврик, чехол, salon holatlari. Ya. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Temir metal. Bagajimiz, akalar, choklar. Xullas, chiqib ketib qoldi. Bagajimiz, akalar, choklari, mashinadan orqadan bir qator видюха si. Motor, ходовой lari? O'ta go'zal holat. Yaxshi, a? Расход yo'q, aka. Расход lari yo'q. Buni bitta aybi bor, bitta yaxshi odam bo'lsa minish kerak bu mashinani. Shu, akalar, shu kamchiligi bitta shofyor ekan. Olib turib faqat minasizlar. Nasib qilsa, olib turib расход qiladigan joylari yo'q. Xudo xohlasa. Qayerda mashinasi ekan, aka? Shaharniki. Shaharda mashinasi. Краска kaltagichi? Краска si 20-30% краска si bor emas. 20-30 foizcha bor, a? Narxini qancha deyapsiz, aka, buni? Bo'ladiganimi? Yo'q, narx aytaymi? Aytsangiz, kelishib ma'qul olasizlar. 6300 dollardan o'tib beramiz. 6300 kami bor, a? Ha, bor kam. Savdosi bo'ldimi, aka? Bozor so'ramadi? Savdo endi u. Har kim So'rab har so'rab, xil, ha. Variant barter bank yo'llarichi, aka? Bor, bank yo'llari bor. Variantga chiqmaydi. Yo'q, varianti chiqmaydi. Barter demo mashinalargami? Barter ham yo'qmi yoki? Bor, barteri ham bor. Barteri, akalar, demo mashinalarga ekan. Telefon nomeringiz, aka? 90 532 04 40. 90 532 04 40 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. 1,5 ming puli borga bank bersa bo'ladi. 1,5 ming puli bor odam telefon qilib, xullas, bank qilib olsanglar bo'laverar ekan. Aka, rahmat. Ha. Bitta bonusi bor. Aha. Olganga yo генеральный pulni to'lab beraman, yo. Oldi sotdi shartnomasini to'lovini qilib beradi. Akalar, eshitdinglar, mana olgan odamiga, akalar, general доверенность ini o'zimni счёт imdan qilib beraman, yo'q bo'lmasa deyapti, oldi sotdi shartnomasini qilib beraman deyishyapti, akalar. Xullas, bunaqa variant bilan bo'lavermaydi. Telefon qilib, xullas, boshqaradigan variant. Narxi ham, akalar, unaqa qimmat emas, чётки holatda, aka. Mayli, sog' bo'ling. Xullas, endi sekin Cobaltlarni, akalar, olib biz, akalar. Nechi buni? 15. Yurganichi? Ijara 700 ming. 700 mingcha. Birinchi payt bir qator ko'rsatib qo'ying, a. 15, 700 mingcha yurgan, akalar, oq rangda. Mashinamiz mana bu yoqdan bir qator ko'rinishi. Xullas, birinchi pozitsiya deyishdi. Motorlari, choklari, усилитель lar, gazlari bor. Mashinamiz mana bu yoqdan ko'rinishi, akalar. Mana ular ikkinchi balonlarimiz almashadigan holatda degan salonni, akalar. Narxi ham, akalar, xudo xohlasa, uzr, aka, yotavering. Akamiz bor ekan orqada, rahmat biz. Temir metan. И bagajimiz, akalar, choklari, xullas, shumka qilingan, bu yoqdan bir qator chok holatlari. Puli ham, akalar, yengilroq, xullas, ko'p so'ragan akalarimizga. И mashinani bu yoqdan bir qator ko'rinishi. Endi akalarimiz, xullas, so'rashyapti. Aka, qarab boring. Motor ходовой lari yaxshimi? Zo'r, aka. Расход yo'q, a? Qilingan, aka. Расход yo'q, a? Yo'q. Краска sichi? Краска si, aka, bor, aka. 40-50%. 40-50%. Ha. Narxini qancha deyapmiz? 5,5 mingmi? 5,5 ming, aka. Kam bor, a? Ha, kam bor. Savdosi bo'ldimi? Ha? Savdosi. Yo'q, endi, aka. Endi? Variant barter bank? Ha, yo'q. Faqat Ha. naqdga. Faqat, akalar, naqdga ekan. Telefon nomeringiz? 50. 50. 0 010. 40 60. 40 60 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Akalar, eshitdinglar, xullas, narxi ham yaxshi, chiroyli narxda ekan. Endi qolgani, akalar, o'zinglardan. Mashinalarning narxlari ancha, akalar, tashlab tushib qolgan. Hozir rosa oladigan payt, kuzda sotadigan payt, videoga layk bosadigan payt. Hozir layk bosib qo'yamiz. Aka, yili nechi ekan buni? 15. Yurganichi? 400 ming yurgan. Bir qator ko'rsatib qo'yaymi, aka? 15, 400 ming yurgan. Ikkinchi pozitsiyada, akalar. Bir qator mana ko'rsatib o'tib ketamiz avtomobilimizni. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlar bor. Konditsioner, ABS yo'q. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda, linyoni yo'q, ko'ringlar, чехол lari, salon holatlari, rullarimiz multi rul, orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Bagaj japiq. И mashinani orqadan bir qator, akalar, videopachasi. Videoga layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib qo'yamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshimi buni? Zo'r, aka. Расход yo'q, a? Yo'q, расход. Расход lari, akalar, yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Bu Andijon, Jalabiy, aka, dadam nomidan. Jalabiyda mashinasi. Краска larichi? Краска, aka, oldi kapot крила da bor. Пятно bor orqa kapot. Orqa kapotda пятно bor, a? Narxini qancha deyapmiz, aka, buni? Narxini 7000 narxi aytdik, kami bor, aka. 7000, ozmoz kami bor, a? Savdosichi bo'ldimi, yo'qmi? 63 berish. 6300 ga berilmadi. Variant barter bank? Faqat naqd. Faqat naqdga. Mashina o'zinglardanmi? Ha. Dehqonchilik. Dehqonchilik ekan. Telefon nomeri? 90lik. 90lik. 759. 759. 59 77. 59 77 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Akalar, eshitdinglar narxlarini. Endi sekin yoq tarafga qarab yurib. Aka, buni yili nechi ekan? 19. Yurganichi? 271. 271 ming. Bir qator ko'rsatib ko'raymi? Nechinchi pozitsiyada? 2019, 271 ming yurgan. 71 ming qancha yurgan ekan, akalar. Ikkinchi pozitsiya. Motor holatlari, choklari, усилитель lar, akalar, gazlari, xullas, bor. Balonlar ikkisi, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. И saloni, linoleum, коврик, чехол, mana salon holatlari, akalar. Haligi bitta nimalar bor. Muzikani baland qilib gumbillatib qo'yishib oladi. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan. И bagajimiz, akalar, choklari, запаска, balon, домкрат, ключ, xullas, hammasi bor ekan. Mashinani orqadan bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой yaxshimi buni? Nomer topshir. Motor ходовой zo'r. Zo'r, a? Расход yo'q, a? Xudo xohlasa yo'q endi. Расход lari, akalar, xudo xohlasa, yo'q ekan. Javob deyapmiz, lekin yo'q. Krasakaltagicha, aka. Eshikni tagida пятно bor, nari orqa eshikda пятно bor. Ikkita eshik tagida и Ikkita eshikni tagida. Ikkita eshik tagida. Orqa eshikda bitta пятно. Пятно, orqa eshikda bitta пятно. Aka, buni narxini qancha dedik? 88 dan tushib berdi. 8800 kami bor. Savdosichi bo'ldimi, yo'qmi? 8000 mashina burishlab beryapti. Variant barter bank. Variant qilaveramiz. Yaqinroq bo'lsa, barter qilamiz. Barter degan moshlariga telefon nomeringiz, aka? 99 99lik 020 66 62. 020 66 62. Variantga qancha pul biz telefon qilsa, aka? 5000 puli bor. 5000. Akalar, xullas, 5000 bilan variantga chiqaverar ekan. Telefon nomerini aytib o'tib ketdik. Bugungi videomiz shu bilan, xudo xohlasa, Cobalt narxlari, akalar, tugadi. Iloji boricha, qo'ldan kelgancha harakat qildik, akalar. Sizlar ham поддержка da bo'larsizlar degan umiddaman. Videoga like bosamiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz.